Yanımızda diye denizimizde kereye bulunan narsa. Bu bak oylasiga hatto kirmaydi bu preparat. Mana hozir ko'rsatib beradi. Achishingga qanaqa bo'ldi? Tug'ilgan o'zida hammamiz mana toza bo'lib chiqilamiz. Mana hamma mana bu guruch bu hujayralarimiz. Bizani mana mammo keyin stressmi yo'q, xo'p, yo'dana, yo'tasgina solaman nimaga? Yetadi. Хорошо. Как будто бы всё. Yetadi. Ничего. Как будто бы это мы загрязнились и лекарствами и всем прочим, да? Токсин холат организмда, токсин холат, тома хужайралани Mana mamu hujayralar как бы guruch o'zida. Voy, bundan ham ko'p so'vargan edim. Hech nima qilmadi, o'shanda nima bo'ldi? Bu normal holat tushdi. Mana hozir mana ko'ryapsizlar hujayralarni. Qora ekan. Сейчас уже нашу будет. Как будто бы да. Эффект сосизам бўлади, фақат перфект. Эффект билан виталити бор. Икаласи. И бизлар мана шундан har kuni. Ha? Mana bitta choy qoshiq. Mashinchada ichamiz kuniga. E shu hujayralar bilan ishlashni boshlaydi, lekin 15 minutdan keyin perfekta bilan mana ketidan vitalitini ham ichamiz. Nima hozir sovib boraman. Biz namoz o'qib bo'lgandan keyin o'sha ikkinchisini nima qilamiz. Bu ham bir qoshiq. И сразу ikkalasi mana mana shunaqa qilib bizning organizmi nima uchun ko'p suv ichish kerak deyiladi. Hozir mana endi suv o'zi tozalandi, hozir sekin-sekin mana hujayralar ham tozalanishni boshlaydi. Вот что собой представляет перфекта виталити. Они оба заходят. И тихо-тихо сейчас mana mamu guruch yana oldingi holatiga sekin-sekin qaytadi.